Do'stlar, biz bugungi videoda challenge video olamiz. Shu random barabanda ikkita miltiq tanlaymiz. Qaysi miltiq tushsa, o'sha bizniki bo'ladi. O'shanda o'ynaymiz xolos. Biz do'stim bilan o'ynaymiz. Mana so'rashib qo'y. Assalomu alaykum. Ya'ni YouTube kanalimiz obunachilari, sizlar bilan biz Roy Alex. Bu videomizda biz challenge olamiz. Barabandan Qani bo'lmasam men birinchi aylantiryapman. Let's go. Ikkitadan qurol tanlaymiz. Ikkalamizga ham to'rtta jonim. Bizon, bizon. Voy, yaxshi Хорошо. beraman. Birinchi Ro'zmuhammad birinchi quroli Let's go. bizon. Ikkinchisi Meniki bo'ladi ikkinchisi. Meniki. Ha, bo'ldi. Ikkitadan. Voy, 416, voy. Yaxshi, do'stlar. Judayam omadi keldi-yu. Menda shu Uzi bilan, mana o'zim bosaman ekan. Uzi bilan Skarelmi birortana yaxshi. O ana Skarel yaxshi. Хорошо, Yumpi do'stlar. tushsa endi Yumpi, Yumpi. Removeni bosib qo'yaman, yo'qoladi. Ha. Voy, Viktor, Viktor. Yaxshi, do'stlar. Bo'ladi, Viktor ham yaxshi. Biz shunday переход qilamiz. Dup. Mana Do'stlar, mana oldik. переход ham qilib oldik. Endi biz sekin o'yinda boshlayveramiz. Qaysi birini bosamiz? Yangisinimi yo dinozavrnikini? Qobilni boshlaylikmi yo oddiynimi? Давай, Qobilni boshlayver. Давай, Qobilni boshlaymiz. Let's go. Yoraveraman, короче. И do'stlar, Pin. Pin ya pin bo'lyapti. Internetni o'chirib qo'y. Internet o'chiq. Mana shunaqa turar ekan. Let's go. Do'stlar, pin juda baland. Kirgandan so'ng o'zimiz bog'lanamiz. Do'stlar, mana kirib ham oldik. Bot akkauntlarda o'ynayapmiz. O'zimizni akkauntimizni sotib oldik. Ha, Donator. Salgina erib soldik. Come on, let's go. Kimni mashinasi bo'lmish? Bo'lmish. Yaqinda bonus bosam. Sovrin yana ham olamiz, xudo xohlasa. Sheriklarimiz yaxshi chiqdi. Juda sabab solo bosish kerak kishi. Kishini. Nima? Urib bosa ketadi. Mana shu turamiz. Yo'q. Ko'rganmiz. Qobil yoniga keyin boramiz, do'stlar. Ko'p gap eshakka yo'q, jim boraveramiz. Do'stlar, men tomog'imiz chog'rayapti. Shu videoga like bosib, do'stlaringga tarqatib qo'yinglar. Ular ham ko'rsin, maza qilsin. Ataylab sizlar uchun kontent qo'yapmiz va endi soat ko'rib ol, necha bo'lganini. 00:50 mana. 56. Vaqt ham bo'lmayapti o'ynagani. Biznes qilyapmiz. Ha, Ishdan charchab kelamiz. Trading qilishimiz kerak biz. Ishdan charchab kelamiz va sizlarga kontent qo'yapmiz. Va kiberni chekkasi like bosib. Bu yerda Qobil chiqmaydi, Qobil tog'a. Yo'q, bu yerda Qobil aka yo'qda. Menga вообще qatyapti-yu. 666 Jo'la. Eventda xohlagan miltig'imizni olsak bo'laveradi, chunki sotishda ham O'zim miltig'imda o'ynayapman, do'stlar. Iskarel chiqdi. Iskarel chiqdi. Iskarel. Do'stlar, sal pastlataman, paslat. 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 Qani Iskarel endi? Menda. Bermay tasha tasha. Well done. Hozir otib kelay. 416 chiqdi. Menda bor 416. Qani, chiqmaydi mana. Jopar ya. Ay, sorry. Do'stlar, inglizchasiga sorry bo'ladi. Bugun sekin ochib yuboramiz. Lut qilamiz. Azim ikkalamiz ham ola olmaymiz. Afsuski. Kes, Karel beri, Karel beri. Oz. Viktoring bormi? Viktor, ha, mana Viktor topdim. Qanday omad. Bizon ham bor ekan oldimda. Voy, блядь. Qani sigareting? Mana qo'limda. Tasha. Do'stlar, aka bir necha chetga surib, like, obuna bosib qo'yinglar. Iltimos. Voy. Cho'pam. Yurdim. И do'stlar, qatib qoldik. И bo'ldi, qatimay qoldik. Tasha askaring. Men 416. Men tashlab ketibman Skarelni. Qancha? Unaqa bizon olgan joyimdan. Do'stlar, bo'ldi, biz miltiqlarimizni olib oldik o'zimizni. Super miltiqlarimizni. Super o'ta go'zal miltiqlarimizni. Voy do'stlar, o'qim tugab qoldi-ku. Yaxshi do'stlar, kill chopdik. Ko'ryapsizmi? Menda bu do'stlar. Nomardda bu bola, nomard. O'zi ham meni haliginda kilimni chopgani esida yo'q shekilli. Voy, amin bolalimiz a? Ha. Afsuski. 3 kill chopyapti, juda ham ko'p kill chopyapti. Bir ham, ikki ham. 2 kishilik bo'lsa o'lsin. Ovozim yaxshi yetib boryaptimi? Yo'q. Oldin qana o'ynayardik, hozir qana o'ynayapmiz. Oldin vashshi pro edi, hozir tushib ketdi o'yin bor. Ha do'stlar, ancha biz ham ketdik. To'plashib ketdik. Ro'zxotga tush qilamiz. Ikkisana-da. Qolay. Mana bagi topdim. Unutib qolay, o'qim yo'q edi. Kelor oldimga bagi topdim. Ketyapman. Uzr do'stlar, tomog'im og'riyapti salgina. Yangi akkauntingdan tashlayapsanmi? Nima video qo'yapsanmi yangi akkauntingni? Ha, yangi akkauntim do'stlar. Eski akkauntimizda chop borishdi. Aznova X ga ham obuna bo'linglar. Do'stlar, nom boshqacha ekan. Sal adashibman, uzr do'stlar. Muhammad Aziz vlog uz. Muhammad Aziz vlog uz. Mana ot. Otdim salkam. Voy. Ozgina qo'ygan. Men skinim bor, skin qilib beraman, qochgan. Bo'pti, nima? Skinim yo'q ekan. Bagiga chiq. Bagiga skin qilib berdim. Voy, bular qatishini. Yo'q, qatmayapti ekan. Tiqilib qolibdi bagi. Do'stlar, sal alkajroq. И balon teshib qo'yishdi jigarlar. И do'stlar, nima deya bu? Sal qo'lim qiyshiqroqda. O'zing tanka. Meni kallamay. Qochgan men olib tushaman. Uning damingni ol, sen oldin. Mana menman-da bu. To'xta. Drift qilib yuraman. Kamida 10 tadan kill qilishimiz kerak. Men 6 ta kill qildim уже. Men ham 6 ta kill qildim. 10 tadan kill qilsak, challenge bajarilgan bo'ladi. Ja to'pni olish shart bor. Kill meniki, kill meniki. O'tarmadim, bilan. Qo'lovdaman, qo'lovdaman. Qanisan endi botchalar. Discord bersang bo'lmasmidi? Kelamish. Men kill qilay, ya. Kill ber. Voy, bilan chop qo'yishdi. Sraz David. David qilsang kill yozilardi. Do'stlar, 7 ta kill. Men ham kelib kelib, ashta tursin. Bosib kelaman. Ha, ketdim. Yettita kill. Sakkizta kill, do'stlar. Killimdi. Sakkizta kill, do'stlar. Mana menda ham sakkizta kill. Teng ketyapmiz hozircha. Do'stlar. Yaxshimisizlar o'zlaring, tuzukmisizlar? Tomog'i og'riyapti chicha jigarlar. Menga o'q kerak. Jicha bas ancha og'riyapti ekan. Telefon mashina qizib ketdi-yu. Sizlarning eng yaxshi ko'rgan o'yinlaring qaysi? Kommentga yozib ketasizlar, ko'rsalaring. Hoppa. 27 pulimiz bor, 27 dollar. Ketdi-yu, mashinada turamiz bu yerda. 32 dollar. Voy bile. Sorry. Ke yonimga. O'zing ham kelishga harakat qilib turib. Meni oyog'im og'riyapti-da. Ikkita kill qilsak bo'ldi. Awesome. Awesome. Kelasanmi? Hozir. Let's go. Get in the car. Spokojno o'ynaymiz, do'stlar. Shekka to'xtab borasiz. Nech pul bo'ldi? Do'stlar, bu yoqdan boshlandi endi. Puling bormi? Pul tasha, odam. Pulim yo'q. Nol puling bor-a? Mana do'stlar. Bilet kirib ketdi. Hozir yuramiz. Ay bla. Yomon qo'lim qichiqdi do'stlar. Men push qilib turib o'tiribman. Ha, bomishlar chiqish naqoy. Voy, o'tolmaganman. Zajim nol. Chiq endi. Yaxshi do'stlar. Yaxshi. Keyinimiz ham zayban qo'yamiz. Do'stlar, e'tibor bermaysizlar. Men otadigan bitta kun qoldi. Qani? Ha, iflos. Do'stlar, biz challenge bajardik. Endi sherikni ham ko'tardik. Yomon chilchopar bola bo'pti Ro'zimuhammad. Aytda Qobil do'stlar. Qobilning yoniga boraylikchi. Nima gap ekan? Bir tiyin puling yo'qmi? 4 tiyin pulim bor. Ber, tasha menga. Uy, uni endi sizga otishyapti. Telefon qatib qoldi. Kel canım. Voy yiban. Ko'tar qo'rani. 3 2 Sразу yo'laman. Ko'tar, ko'tar. Ko'tarish. Ko'tarish vaqt tugayapti. Ko'tar, yibanat, help me. Uzr jigarlar. Pip pip qo'yaveramiz, xudo xohlasa. Bo'lar. Agarda chin dildan, qalbdan so'kinsang, to'xtamaydi tutullar. Ha. Rahmat. Do'stlar, bundan qasosni olish kerak. Qasos titini olish kerak. Menga qanaqa qilib tushibdi? Bilet ko'rib bo'lmayapti. Do'stlar, men Qobilni minib arqadan sekin borib Qobilni minib olaman. Texnologiya. Jalab. Arqadan bora olmas ekanman. Oldidan bora olar ekanman. Deyishyapti, to'g'rimi? Da, to'g'ri. Get in the car. Qobilni olib qo'y. Qobilni olib qochdim, do'stlar. Qobil jigarimni olib qochdim. Mashina orqasida yot endi sen, Qobil. Dash. Skarl tushibdi, do'stlar. Endi qoldi. Moshina, moshin, moshin, moshin. Ehtiyot. Ehtiyot xola, ehtiyot bo'l. Ehtiyot И bo'l. Bila, do'stlar, ko'rma. G'iraysan. Do'stlar, itarib ketishdi. Eplab qo'yishdi. Do'stlar, xayr hammaga. Video shu yerda tugadi. Hammaga xayr. Please recall me. Yaxshi dam olinglar. Kech payt ko'rayotgan bo'lsalaring, xayr.